Shaxsan men uchun eng yoqimli odat bu savdo rastalaridan xaridni amalga oshirish. Foydali, barakali ham yoqimli xarid kimga ham yoqmaydi deysiz? Ayniqsa pulingiz ortib qolsa-yu, yana nima olsamikan deb bozorni qayta va qayta aylanish har kimga ham o'zgacha kayfiyat baxsh etsa kerak. Bunday holatlarda ko'pincha men makka jo'xori konservasini xarid qilaman. Sababi jo'xori mahsulotlar orasida eng universal hisoblanadi. Balki shuning uchundir, deyarli barcha qit'alarda ushbu mahsulot o'stiriladi. Bu shaxsan meni fikrim. Hamyurtlarimizcha bu borada qanday fikrda? Qolaversa bugun savdo rastalaridan eng sifatli, hamyonbob va talabgor bo'lgan jo'xori konservalari xaridini amalga oshiramiz. Jo'xorilangan konservalarni hozir sinchkovlik bilan mutaxassislarimiz tekshiryapti. Xo'sh, qanday ekan? Tak, mana Sweet Corn tovar belgisi ostida ishlab chiqarilgan konservalangan jo'xori mahsulotimiz Rossiyada ishlab chiqarilgan ekan. Importyor o'zimizni importyorlarni raqamlari, ya'ni manzillari yozilibdi, telefon raqamlari kiritilinibdi. O'zbek tilida yorliqlangan. O'zbek tilida ham ma'lumotlar kiritilgan. Tak mana buni nimalari standarti bor. Keyin ishlab chiqarilgan sanasi mana yozilgan 21 yil 9 mayda ishlab chiqarilgan ekan. 4 yil ekan saqlash muddati mana keltirilgan ekan. Saqlash sharoitlari va haroratlari va namlik nisbiy namlik belgilari tushirilgan qancha vaqtda saqlanish kerakligi, qanday sharoitda saqlanish kerakligi. Xo'p, endi bu mahsulotimiz konservalangan mahsulot bo'lgandan keyin asosan shu bambosh hosil bo'lganligiga asosan e'tibor berish kerak bo'ladi, ya'ni germetik yopiqligiga e'tibor berish kerak bo'ladi. Keyin urilgan nimalariga, ya'ni nimamiz idishimizni ezilganligiga ham e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Bu mahsulotimizdan ham namunalar tanlab olib turib, fizik kimyoviy standart agentligining fizik kimyoviy tahlil laboratoriyasiga berib, tahlil natijalari bo'yicha xulosalar qilishimiz mumkin bo'ladi. Bu mahsulotimiz veranda jo'xori mahsuloti bo'lib, qadoqlangan konserva mahsulotlar Moldaviya Respublikasida ishlab chiqarilgan. Ishlab chiqarilgan sanalar ko'rsatilgan, saqlash muddati 4 yil deb ko'rsatilgan, mahsulotning idishini butunligi, ezilmaganligi, ishmaganligini ko'rib o'tish kerak. Bunda ishlab chiqarilgan sana ko'rsatilgan, muddati ko'rsatilgan, o'zbek tilida va rus tilida mahsulotni barcha aniqlar ko'rsatib o'tilgan. Juda ham yaxshi. Hozir esa yana bir mutaxassisimiz mana bu yerda sinchkovlik bilan har uchala mahsulotni ko'ryaptilar, tekshiruvdan o'tkazyaptilar, hattoki suratga ham olmoqdalar. Demak, 3-chi mahsulotimiz kukuruza sladkaya. Pavel, что скажете? Это третий образец. Кукуруза сладкая, производство Еврофуд, Узбекистан. 3-chi namuna Eurofood tomonidan ishlab chiqarilgan jo'xori konservasi. Qadog'i bo'yicha e'tirozim yo'q, ammo qadoqni diqqat bilan o'qisangiz, oliy nav deya keltirilgan. Baholanki, jo'xori donachalarining shakli turli xil va idish tagida cho'kmalari ham bor. Fikrimcha, bu oliy navli jo'xori emas. Shunday ham laboratoriya javobini kutamiz. Haqiqatan ham bildirilgan e'tirozlar albatta laboratoriya tahlil natijalaridan so'ng aniq ma'lumotlarni biz olamiz.
nazorati ko'rsatuvi Toshkent telekanali. Aytingchi, umuman jo'xori konservasini xarid qilganmisiz? Xarid qilgansiz? Qilganman. Nima deb o'ylaysiz, xarid davomida nimaga e'tibor berish kerak? Jo'xori konservasi asosan qadoqlangan muddatiga, yaroqli muddati qancha davom etishiga hamda ko'pincha tavsiya orqali xarid qilamiz, chunki bilamiz, ishlatib ko'rganlarimizda bittasida mazasida yoki farqida qanaqadir tushuncha, ya'ni muammolar hosil bo'lishi mumkin. Shuning uchun ishonchli bo'lgan tovarlarni olamiz asosan. Sifatini qanaqa qilib aniqlaysiz? Umuman ochganingizdami yoki? Sifat keladigan bo'lsa, ochilganda rangi i savatchani donachalarni qaydir yirik maydaligiga qarab aniqlaganmiz. Ko'paygacha i ko'pincha biz bitta markadan olamiz, ya'ni boshqa yangi chiqqanlardan emas. Endi agar odamlar masalan agar sifatli bo'lsa ko'proq oladi-yu, agar qaysir masalan korxonada ishlab chiqarilganini ko'proq olsa, masalan sifatli deb olishimiz mumkin-da, chunki sifatli narsalarga talab ko'p bo'ladi har doim. Endi to'g'risi ishlatib ko'rmagan. Salatlaringizga ishlatganmisiz? Yo'q, o'z jo'xorimcha yoqtirmayman, o'shancha ko'p ishlatmaganman. O'zimizda ishlab chiqarilgan jo'xori konservasini xarid qilganman, juda kam lekin. Juda kam. Nima deb o'ylaysiz, xarid davomida nimaga e'tibor qaratish kerak? Xarid davomida avvalambor ustiga yozilgan o'sha amal qilish muddatiga shu. Lekin o'zimizda chiqqani tashqariga qaraganda narxi zo'r bo'ladi, arzonroq bo'ladi, hamyonbob bo'ladi. Endi ba'zi chetdiki ba'zi qimmat bo'ladi. Hozirgi paytda bemalol aytib o'tishim mumkin, kunning issiq mavsumi hisoblanadi. Mana yoz oylarida turibmiz. Ushbu mavsumda iloji boricha konserva mahsulotlarini konserva mahsulotini qadoqiga ahamiyat berishimiz kerak. Kim tomonidan ishlab chiqarilganiga, yorliqlariga, iste'molga yaroqlilik muddatlariga hamda ularda zanglash holati bormi yoki anaqa shish holatlari bor yo'qligiga ahamiyat berishimiz kerak bo'ladi ko'proq. Men aytib o'tgan bo'lardim mutaxassis sifatida. Asosan shu konserva mahsulotlarida shu belgilariga ko'proq ahamiyat berishimiz kerak bo'ladi xarid jarayonida. Makka jo'xori mavsumiy mahsulot hisoblanadi. Uni yil davomida ushlash uchun konservalangan holatda ushlanadi. Ana shuning uchun bu paytda biz konservani muddatiga, konservani ishlatilish sharoitiga, konservani saqlashiga juda ham katta e'tibor berishimiz kerak. Guvohi bo'lganingizdek, biz 3 turdagi jo'xorlarni xarid qildik va laboratoriyaga jo'natishga ham ulgurdik. Ko'ramiz. Qanday turdagi dala malikalari, ya'ni jo'xorlar qadoq ostida o'z sifatini yo'qotishmagan-u, qandaylarini esa yaxshisi iste'mol qilmagan ma'qul. Navbatdagi jarayon uchun esa biz texnolog ko'magiga tayanamiz. Biz bilan birga qoling. Aytingchi, umuman mana suv miqdori, umuman suv uni ko'mib turish kerakmi jo'xorlarni yoki ko'p holatlarda suv miqdori kam holatlarini ham ko'rganman. Qaysi biri afzal? Ko'mib turish kerak, albatta. Sababi mahsulotlarimiz yuzaga chiqib qoladigan bo'lsa ham, u havo yordamida kimyoviy reaksiyalarga kirishib ketishi mumkin. Har xil moddalar bor-da, organik moddalar bor-da, tarkib organik moddalar deb iborat bo'lgancha, har doim suv uni anaqasini sifatini, ana ko'rinishini saqlab turadi suv. Xo'p, aynan shu sho'rvasini, ya'ni suvini rangiga ham bog'liqmi uni sifati? Albatta, sababi rangiga bog'liq hisoblanadi. Keling, amalda ko'rib bersak. Amalda ko'radigan bo'lsak, birinchi namunamiz? Birinchi namunamizni ko'radigan bo'lsak, kukuruz konservasini bunda aynan vidi tashqi ko'rinishi suvga bog'liq. Masalan, biz buni tashqi ko'rinishini biladigan bo'lsak, avvalambor uni suvini rangiga qarab turib, biz uni tashqi ko'rinishiga baholay olamiz. Ya'ni ishlab chiqarishda shunaqa narsa borki, agar u me'yordan o'tib ketgan bo'lsa issiqlik, unda u eziladi, difuzion holati oshib ketadi. Ya'ni ichidagi eritma tashqariga chiqadi, ichkaridagi tashqaridagi eritma ichkariga kiradi. Kukuruz sladkaya degan nomi bor. Kukuruza. Bunga qanday baho bergan bo'lardingiz aynan suviga? Suvi endi sifati yuqori darajada deya olmayman. Lekin sababi rangi sal xira holatda ishlab chiqarilgan. Nu sifati yomon ham deya olmayman. Nima sababdan? Chunki buni anaqa iste'mol qilsa bo'ladi. Iste'mol qilishga tavsiya qilinadi baribir. Keyingisi? Buni ikkinchi namunamiz ham veranda kukuruzni saxrini anaqa konservasini ochib tashqi ko'rinishini tarkibidagi suv ustidagi suv bo'yicha aniqlayotganimizda
qarab turib ana qilamizki, bu sifati ham yomon darajada emas, iste'mol qilsa bo'ladi. Ba'zi bir kukuruzlarimiz mana shunaqa sifatda ham tayyorlanadi. Aytdim-ku, sortlarga qarab tayyorlanadi. Endi birinchi sort baribir arzonroq ketadi, yuqori oliy sort esa yuqori narxlarda ketadi. Osha bo'yicha ishlab chiqariladi. Aha, aynan qanday suvli, ya'ni jo'xori konservasi umuman talabga javob bera olmaydi deb ayta olasiz? Umuman xira bo'lsa, keyin ustida ana ezilgan bo'lsa, ana mayda-mayda nima kukunlari yuzasiga ko'proq xalq qolgan bo'lsa, yuqoriga chiqib qolgan bo'lsa, ularni hidi chiqib turgan bo'lsa, asosan hidiga qarab baho berish kerak, chunki rangiga qarab unaqa aynan aniq qilib baho bera olmaymiz. Hidiga qarab baho bera olamiz. Rahmat. 3-chi namuna ko'tamizmi? 3-chi namunamizni olib qaraydigan bo'lsak, bu Eco Sweet Corn degan namunamiz. Mana bu namunamiz mana ko'rinib turibdi, rangi tiniq. Sababi u issiqlik ishlov berilganda me'yoriy darajasiga yetkazilgan. Ko'p ham qop ketmagan. Shuning uchun anaqasi rangi tiniq, eritmasi tiniq hisoblanadi va donachalar mana butun. Uje buni tashqi ko'rinishini bemalol donalarini ham tashqi ko'rinishini bemalol eta olamiz-da. Qay darajadaligini. Shuning uchun buni sifati yuqori darajada deb eta olaman. Husan aka, yana qanday jarayonlardan o'tkazgan holatda ularni sifatini yanada aniqroq ayta olasiz? Ularni sifatini aniqroq etish uchun konservani ichidagi donachalarini butunligiga katta e'tibor beriladi. Mana bizi birinchi namunamizdagi kukuruz jo'xori donachalarini har birini sinchiklab qaraydigan bo'lsak, bular ne anaqasi butunligi a'lo darajada deb ayta olamiz. Mana o'zingizlar ham guvoh bo'lganingizda donachalar butun hammasi aniq ko'rinib turibdi. Shuning uchun bu anaqa ishlab chiqarilgan konservamiz anaqa donachalarning butunligi jihatidan ham yaxshi ishlab chiqarilgan. Hidi jihatidanchi. Hidi jihatidan olib qaraydigan bo'lsak, hidi ham aynan jo'xorga xos hidga ega. Bunaqa ortiqcha hidlar yo'q. Yaxshi, yaxshi issiq ishlov berilgan va iste'mol qilganda bemalol hech qanaqangi ortiqcha ta'sirlar ana qilmayapti, sezilayotgani yo'q. Pishmaganlik darajasi yo'q-da. Yaxshi. Navbatdagi namunaga baho bersangiz. Ikkinchi namunani olib qaraydigan bo'lsak, ikkinchi namunamizni o'sha mashq holatda ko'rganimiz o'zi tashqi jo'xorini donachalarini butunlik darajasi unaqa yuqori darajada emasligini ham ko'rish mumkin, lekin baribir bunda suvdan ajratgan holatda tekshirishganda aniqroq ko'rinadi. Bu jo'xori donachalarimizni anaqasi donlarni anaqasi o'lchami maydaroq va mana ko'rib turganingizdek, mana sal ezilgan holatlari ham bitta ikkita uchrab turibdi. Lekin unaqa ko'p emas. Masalan, 10 ta 15 ta donachalardan bitta dona ezilganlar uchrab turibdi. Bu endi tabiiy holat, talabga javob bermaydi deya olmayman. Talabga javob beradi. Chunki baribir bitta ikkita sal ezilganlar bo'lishi mumkin, lekin bu sog'liq uchun ziyon emas. Iste'mol qilsa bo'ladi. Yaxshi, bu jo'xori donachalarimiz yaxshi issiq ishlov berilgan, yaxshi pishgan va iste'mol qilganda bemalol ishtaha bilan iste'mol qilsa bo'ladi. Husan aka, so'nggi namunaga ham yetib keldik. Qani, marhamat, baho bersangiz. 3-chi namunamiz ham aynan yuqoridagi namunalarga qarab turib tekshirib olamiz. Buni rangi aynan prozrachniga, ya'ni tiniqligiga yaqinroq hisoblanadi, lekin yuzasida baribir maydalangan narsalar chiqib, aynan tashqi ko'rinishini sal yomonlashtiryapti. Bu nimadan dalolat beradi? Bu endi ko'rganda sal xira qilishi mumkin. No, ko'rganda faqat xira qilishi mumkin. Hatto inson sog'lig'iga ziyon emas. 3-chi namunamizdagi yuqori donachalarini ham olib tarilkiga soldik va tashqi butunligiga, jo'xori donachalarini butunligiga ham
e'tibor berish berib qarab ko'ramiz. Bu namunamizda ham bitta-ikkita ezilgan holatlari uchadi. Rangi yaxshi rangi. Aynan o'zini rangi saqlangan. Mazasi yaxshi, faqat shakarli sal boshqa namunalarga nisbatan shakarli darajasi sal yuqoriroq hisoblanyapti. Bu namunamizga qanday baho bergan bo'lardingiz? Bu namunamiz ham yaxshi, faqat tashqi ko'rinishi sal xiraroq. Sifati endi past past deyolmaymiz, no navi jihatdan pastroq hisoblanyapti. Lekin anaqa yaxshi iste'mol qiladigan talab darajasida deb ayta olamiz bemalol. Eko kukuruza sahrida degan birinchi navimiz talabga 100% javob berdi deb ayta olaman. Fikrlaringiz uchun tashakkur. Navbatdagi jarayonda esa mutaxassislar jo'xori donachalariga iste'molda baho berishadi. Bizni kuzatishda davom eting. Eslatib o'taman, siz sifat nazorati ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Jo'xori konservasini xarid qilishimizning yana bir afzalligi uning tarkibidagi organizm uchun foydali bo'lgan kletchatka, vitamin, minerallar qadoqlanish paytida o'z foydali xislatlarini saqlab qoladi. Albatta, u texnologik tarafdan to'g'ri qadoqlangan bo'lsa. Qolaversa, jo'xori qadoqidagi ma'lumotlarga ham alohida e'tibor qaratish foydadan xoli bo'lmaydi. Bu borada yana bir mutaxassisga yuzlanamiz. Bizga berilgan 3 ta mahsulot, ya'ni bular o'sha kukuruza konservalangan kukuruza mahsulotlarini o'rganib chiqqanimizda quyidagi xulosalarga ega bo'ldik. Birinchi bizga berib o'tilgan veranda savdo belgisi ostidagi makka jo'xori donachalarini o'rganib chiqqanimizda bu mahsulot Moldovada ishlab chiqarilganligi ma'lum bo'ldi. Bu O'zbekiston Respublikasi hududidagi texnik reglament, oziq-ovqat 490-sonli texnik reglament talablari asosida ishlab chiqarilgan. Unda mahsulot tarkibi, energetik qiymatlari, oziq-ovqatli qiymati, o'sha ishlab chiqarilgan sanasi, qanaqa haroratda saqlanishi hamda o'sha qanchada ochilgandan keyin o'sha bir kun davomida iste'mol qilinishi ham keltirib o'tilgan. Hamda qo'shimcha tarzda yana shuni aytmoqchimizki, ishlab chiqaruvchini o'sha manzillari bo'yicha to'liq ma'lumot berilgan. Bu veranda savdo belgisi ostidagi makka jo'xori donachalari talabga javob beradi. Ikkinchi mahsulotimiz kukuruzamiz. Bu ham Rossiya Federatsiyasida ishlab chiqarilgan. Bu ham me'yoriy hujjat talablari asosida to'liq talabga javob beradi. Bunda ham shu energetik qiymatlari, tarkibi, ishlab chiqaruvchi haqidagi to'liq ma'lumotlar, O'zbekiston Respublikasi hududida tayyorlovchi, ya'ni importyorlar to'g'risida ham to'liq ma'lumot berib o'tilgan, hamda o'sha ochilgandan keyin bir kun davomida iste'mol qilinishi ham ko'rsatib o'tilgan, ishlab chiqarishi hamda o'sha qancha muddatgacha, necha yil davomida iste'mol qilinishi hammasi yuqorida keltirib o'tilgan. Me'yor hujjatlar talablariga to'liq javob beradi. Uchinchi mahsulotimiz kukuruza mahsuloti, makka jo'xori donachalari. Bu ham shu O'zbekiston Respublikasida ishlab chiqarilgan bo'lib, buni ham o'rganib chiqish natijasida qator ma'lumotlarga ega bo'ldik. Tarkibi, oziq-ovqat qiymati, yaroqlilik muddatlari, me'yoriy hujjatlari, navi hamda qayerda ishlab chiqarilganligi, qancha kun davomida iste'mol qilinishi hamda manzillari, ishlab chiqaruvchining manzillari, telefon raqamlari hammasi ko'rsatib o'tilgan, lekin e'tirozimiz bor. Bunda shu aniqlandiki, me'yoriy hujjati, ishlab chiqarilgan me'yoriy hujjatini o'sha yaroqlilik davri tugaganligi aniqlandi hamda me'yoriy hujjatlar talab qadoqlash bo'yicha shu texnik reglament talablariga mos kelmasligi aniqlandi, lekin qolgan tarkibi qolgan talablarga javob berishi aniqlandi. Xulosa qilib shuni aytish kerakki, yuqorida keltirib o'tilgan 3 ta makka jo'xori konservalangan makka jo'xori mahsulotlari O'zbekiston Respublikasi hududidagi me'yoriy hujjat asosida to'liq talabga javob beradi. Faqat shu 3-chi namunamiz shu faqat shu me'yoriy hujjatida ishlab chiqarilgan sanasi sanalarida tugaganligi ma'lum bo'ldi. Qolgan 2 ta makka jo'xori mahsuloti esa talabga javob beradi.
Jo'xori mahsuloti yana qanday foydali xususiyatlarga ega? Bu borada yaxshisi shifokorga izlanganimiz ma'qul. Makka jo'xorining eng asosiy xususiyatlaridan biri organizmda xolesterinni chiqarib yuborish xususiyati bor. Siremaski, nafaqat bizning respublikamizda qolaversa, dunyoning barcha mamlakatlarida bugungi kunda aholi orasida turgan semizlik kasalligida, ya'ni ortiqcha tana vazn, semizlikning turli darajasida mana shu makka jo'xorining ijobiy xususiyati bor. Buni tarkibida nafaqat B vitamini, shu bilan birgalikda P va C vitaminlari bor. Bugungi kunda hozirgi pandemiya sharoitida biz albatta C vitamini immunitetni, ya'ni tomirlarni o'tkazuvchanlik xususiyatiga juda ham katta ahamiyat bo'lganligi uchun biz albatta buni me'yorda iste'mol qilishni tavsiya qilamiz. Yuqorida biz jo'xori konservalarini oshpazga taqdim qilgan edik. U esa odatdagidek, qo'llarini o'ynatib, mahsulotimizdan o'ziga xos mazali san'at asarini yaratishlari kerak. Anglagan bo'lsangiz, ishtahani qitiqlovchi jarayonga o'tamiz. Unda mutaxassislar tomonidan jo'xori mazasiga alohida baho beriladi. Kuzatamiz. Bugun jo'xori donachalaridan foydalanib, uy sharoitida 10 so'm tayyorlash mumkin bo'lgan salat qilamiz. Ki bugungi salatimiz qaysi jihati bilan o'ziga xos? O'ziga xosligi u juda ham tayyorlanishi oson hamda foydali. Buning uchun nimalardan foydalandingiz? Buning uchun bizga pomidor, bodring, tovuq go'shti, pishloq va mayonezdan foydalandim. Ularni qanday to'g'radingiz? Qanday shaklda demoqchiman? To'rtburchak shaklda to'g'rab, u insonni qilayotgan insonni o'zini fantaziyasiga bog'lab tusagan bo'ladi. Bu asosan garnir sifatida foydalanishga loyiqroq, lekin sifat darajasi uncha yaxshi emas, chunki uni ildiz taraflari juda ham ko'rinib turibdi, xunuk juda ham. Shunday baholagan bo'lardim. Ikkinchi namunamiz. Salat tushdim, juda ham yaxshi, chunki uni tek tarafi yaxshi tozalangan. So'nggi namunamiz ham chiroyli. Birinchi namunaga qaraganda salat uchun, garnir uchun ham foydalansa bo'ladigan namuna. Oshpazimiz tomonidan o'ziga xos salatlarimiz ham tayyor bo'ldi. Uning rang-barangligi, ya'ni o'ziga xos ranglardagi aralashma to'g'risi ishtahani qitiqlayapti. Doniyor aka, ya'ni talantingizga barakalla. Keling endi ularni iste'molda ularga baho bersak, bunda bizga mutaxassislar ko'mak berishadi. Marhamat. Xo'sh, jo'xori donachalarining salatdagi o'ziga xosligi bormi? Ha, albatta, chunki jo'xori donachalari o'ziga xos mazza ham beradi. Aynan shu birinchi namunamizcha sizga qanday fikr ayta olasiz bu borada? Bu jo'xorimiz donachasini mazza jihatdan sal pastroq tuyuldi menga. Qaysi ma'noda? Qaysi ma'nodaki jo'xor mazasi, ya'ni u konservada turgani uchun suvga chiqib ketgandek tuyuldi menga. Shu holatda mazasi kamroq tuyuldi o'shaning uchun menga. Rahmat. Husan aka, siz qanday fikrdasiz? Mazasi ozmoz sezildi, bunaqa yuqori darajada emas. O'shaning uchun sizga yoqdimi yoki yo'q? Menga iste'molda bunaqa yuqori darajada emas. Tushunarli. Keling, bo'lmasam ikkinchi namunamizga o'tamiz. Marhamat. Xo'sh, ikkinchi namunamiz haqida fikr qanday bir fikr bildira olasiz? Ikkinchi namunamiz birinchi namunaga qaraganda mazza jihatdan sezilarli o'zgarish, ya'ni yaxshi tarafga. Makka jo'xori donachasi mazasini beradi. Mana shu yaxshi. Piranta namunamiz unaqa butunligi yaxshi saqlangani uchun
Yani salatta mazası sezildi. Bütün bütün dona dona bölüp konservalangan uchun salatta juda yaxshi sezildi. Ben mazasını sezdim. Rahmat. Va so'nggi namunamizga o'tamiz. Doniyor aka, 3-chi namunani nima deb olasiz? 3-chi namuna deymiz, makkajo'xori donachalari ham juda ham yaxshi, ta'mini o'zida saqlab qolgan. Menga yoqdi. Sizning talabingizga javob beradi. Men talab qo'ygan talablarga javob beradi albatta. Hasan aka, texnolog sifatida nima deya olasiz bu borada? Axir siz Jo'xori donachalari haqida 100% ma'lumotga egasiz, shunday emasmi? 3-chi namunamiz tarkibidagi jo'xorni bor salatni iste'mol qilganimizda albatta jo'xorimiz sal maydaroq bo'lgani uchun mana salatda unaqa yuqori darajada sezilmadi. I boyiga aytgandek, agar me'yorda yaxshi qo'shilgan bo'lsa sezilishi mumkin va bu salatimizda jo'xori unaqa kuchli darajada sezmadim. Chunki maydaligini hisobiga. Agar sal maydaroq bo'lsa ko'proq qo'shish kerakmi deb ana qilaman-da men. Tushunarli. Keling bo'lmasam mutaxassislar hozir umumiy xulosa yasasak. Mana 3 xil namuna iste'mol qilindi. Xo'sh, qaysi biri sizning talabingizga mos keladi? 3 ta namunadagi makkajo'xori donachalaridan menga ko'proq 2-chi namunamiz veranda savdo belgisi ostidagi makkajo'xori donachalari ko'proq yoqdi. Talabalarga javob berdi. Sizcha Husan aka qanday fikrdasiz? Men ham to'g'risini aytadigan bo'lsam, bularni fikriga qo'shilaman. Ya'ni 2-chi namunadagi makkajo'xori donachalari yoqdi, sababi uni iste'mol qilganimizda ana donachalarini iste'mol qilishim sezildi-da. Endi ezilgan holatdagi bo'lsa ham unaqa chust qilmaymiz, sezmaymiz. A bu dona-dona bo'lgani uchun uni iste'mol qilganimizda aynan makkajo'xori iste'mol qilayotganimizni ham sezdik. O'shaning uchun 2-chi namunamizdagi veranda makkajo'xori donachalarini anaqa yaxshi deb ayta olamiz. O'zbekiston ilmiy sinov va sifat nazorati markazi va shahar sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmati mutaxassislari ko'magida biz qaysi qadoqdagi jo'xori donachalari o'z sifati va foydali holatini yo'qotmaganu, qaysi birida esa donachalar ezilib, suv ham xiralashganini aniqladik. Ko'ramiz. Tadbirkorlar va'da qilgan jo'xori donachalari o'z foydali xususiyatini saqlab qolganmi yoki buning aksi. Sanitariya gigiyena kimyoviy laboratoriyamizdagi 3 turdagi shu makkajo'xori va konserva mahsulotlari olib kelindi. Bu ushbu mahsulotlar, ya'ni misol qilib aytadigan bo'lsam, nom-nom etib o'tadigan bo'lsak, Eco Harmonia Food Trade tomonidan ishlab chiqarilgan makkajo'xori konservatsiya mahsuloti, Veranda Alfa Nistro firmasida ishlab chiqarilgan korxonasida, keyin kukuruzi, ya'ni Eurofood Trade korxonasi tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulotlar namunalari olib kelindi va ushbu namunalar kimyoviy laboratoriyamizda og'ir metal tuzlariga, toksik moddalar tarkibida toksik moddalar bor yo'qligiga tekshirildi va ushbu mahsulotlarni tekshirgan vaqtimizda asosan nimalarga e'tibor berdikki, oziq-ovqat mahsulotlarini sifat va xavfsizligi bo'yicha 2019-yildagi 0366 sonli sanitariya gigiyena qoidalari va me'yorlari talablariga javob berishi bo'yicha ko'rib chiqildi. Ya'ni bunda o'sha simobga, kadmiy, sink, qo'rg'oshin, mis ko'rsatkichlariga tekshirib o'tildi. Ushbu mahsulotlarni sampling bo'yicha ko'rsatkichlari, ya'ni kadminda 0.10-0.3, simobniki 0.10-2, misniki 0.10-5, qo'rg'oshi 0.10-2 hamda margumush ko'rsatkichimiz 0.10-2 mg kilogrammni tashkil etishi kerak edi. Bu bo'yicha ko'rib chiqilganda hozirgi olingan konserva mahsulotlarimizni, ya'ni iste'molga yaroqli bo'lib chiqdi. Ushbu ko'rsatkichlar
mahsulotlarimizda da me'yordan yuqori emasligi aniqlandi. Kimyo biologiya laboratoriyamizga 3 xil ishlab chiqaruvchi tomonidan shirin jo'xori mahsulotlari keltirildi. Birinchi ishlab chiqaruvchimiz bu Alfa Nistro, ikkinchi ishlab chiqaruvchimiz Grand Harmonia Food Trade va uchinchi ishlab chiqaruvchimiz bu Euro Food Trade. Bu shirin jo'xorilar organoleptik va fizik-kimyo ko'rsatkichlar bo'yicha tahlil qilindi. Bu jo'xorilarni tahlil qilish jarayonimizda bu 3 xil shirin jo'xori mahsulotidan ikkitasi oliy navli va bittasi birinchi navli ekanligi aniqlandi. Birinchisi bu massa nettoga nisbatan shu konservalangan bonkani ichidagi jo'xorining, shu quruq jo'xorining umumiy massa ulushi. Xo'p, bu massa ulush 60% dan kam bo'lish kerak emas. Eurofood Trade ishlab chiqaruvchi tomonidan ishlab chiqarilgan konservalangan jo'xorida bu qiymatni 56.36 degan qiymatni oldik. Ko'rinib turibdiki, bu normativ hujjatda ko'rsatilgan talabga javob bermadi. Ichidagi jo'xorining mas'ulishi bo'yicha xulosa qilib aytganimizda, bu uch turdagi konservalangan jo'xori mahsulotlarimiz organoleptik va fizik-kimyo ko'rsatkichlar bo'yicha analiz qilinganda, shu uch turdagi mahsulotlarimizdan faqat bir donasi, ya'ni Eurofood Trade ishlab chiqaruvchisi ostidagi oliy navli konservalangan jo'xori mahsuloti talabga javob bermadi. Qolganlari bo'lsa, xo'p, birinchi navli Alfa Nistro ishlab chiqaruvchi ostidagi konservalangan jo'xori va ikkinchi mahsulotimiz bu oliy navli Harmonia Food Trade ishlab chiqaruvchi ostidagi konservalangan jo'xori mahsuloti hamma ko'rsatkichlar bo'yicha normativ hujjatda berilgan hamma talablarga javob berdi. Tinglaganingizdek, namunalarning birida jo'xori donachalari yetarli miqdorda solinmagan. Fikrimcha, bu tadbirkorlar orasida keng tarqalgan ayyorona usul. Bu esa bizni xarid jarayonida yanada hushyor va e'tiborli bo'lishga undaydi. Unutmang, siz xarid qilayotgan har qanday mahsulot organizmga foydali bo'lishi kerak. Ayniqsa hozirgi holatda. Biz esa sizga doimgidek sifatli mahsulotlar xaridini amalga oshirishingizga ko'maklashamiz va to'g'ri saqlanishiga ham alohida e'tibor qaratishingizni eslatib o'tamiz. Ko'rishguncha.